bo'ldi. Sevgimiz yakuni ham o'ldi. Bir deganda hammasi o'tmishimda qoldi. To'xta, sevgi haqida boshim ortma. Safsata savollaring bilan mani qiynama. Ha, mayli, bo'pti, xo'p, kamtarim gaplarim. San uchun sevgim ev, mehmonxona, постель. Ha, man uchun sevgi oddiy oila davrasi. Kichkina bo'lsa ham kulbam bo'lsa edi, qisqasi. Sanga begona bu so'z, sadoqat, oila, mehr. Sani bezovta qilmayman, o'zingga loyig'in qidir. San xohlagan narsalaring diskoteka, klub. Har kun hayoting fahsh, yana yangisiga bor. Xatoyi sanga qaraganda vafodorroq. Sani unutaman deyman, yana qo'lga olib baroq. Hatto san shu it kabi vafodor bo'lolmading. San ko'p qasamlar ichding, va'dangda turolmading. Bo'ldi. Sevgimiz yakuni ham o'ldi. Bir deganda hammasi o'tmishimda qoldi. To'xta, sevgi haqida boshim ortma. Safsata savollaring bilan mani qiynama. Qaytma, endi manga kerak emassan, qaytma. Endi manga qiziqmassan, qaytma. Sanda kasini bilmayman, qaytma. Endi sani tanimayman, qaytma. Endi manga kerak emassan, qaytma. Endi manga qiziqmassan, qaytma. Sanda kasini bilmayman, qaytma. Endi sani tanimayman. Kel yonimga o'tir bugun, xo'p, mayli, oshiqcha gaplar bo'lmaydi, бля. Ovozing ko'tarmasa, chegaradan bir qadam chiqsang, asabga javob yo'q. Sigaret o'zdirmoqda, kundan kun battar. Lek chekishim kerak, dardimni ololmasa ham. Sendan qolgan bu xotiralar qamadi. Sarxushman, tutunga muhtoj qiladi tanam. Hamma yolg'iz qolishimni sinishimga yoyishadi, lekin ilxanikin qo'yib qo'ygani ko'ndalang. Seni irodang kuchli, tushunib kelgansan. Nima qilib yursam ham yolg'onimni xohlamagansan. Hattoki o'z vaqtida chekishimni ham so'rarding. Bo'lar bo'lmasga emas, faqat asab buzilganda. Ha, balki uydagilariga qarshi chiqmagandir. Mana shu xayollar o'zimni ovuntirib. Ha, balki sevgi vaqt o'tkazish uchunmidi? Bilmadim, ko'nglim g'ash, qanaqadir o'yim bor deb. Lekin va'da o'z kuchida, haliyam tayyormi birga bo'lishga, ayt, yana nima kerak? Qaytma, endi manga kerak emassan, qaytma. Endi manga qiziqmassan, qaytma. Sanda kasini bilmayman, qaytma. Endi sani tanimayman, qaytma. Endi manga kerak emassan, qaytma. Endi manga qiziqmassan, qaytma. Sanda kasini bilmayman, qaytma. Endi sani tanimayman.